Өтөрчин карамайды мындай менде. Қорнаватып. Де өзімізге өзіміз қызмет қыламыз амы? Де бұтта чодорлық ишторлықты вақтыда қиғаны келеді, де. Кеп ауыр болып қалды, анча болып қалды келгенімізге. Мен жо қазір бір нәрсе есімге түсіп кетті, де. Ресторанда айтсам көп ішлей берген пайтларым, іштор пайты мехмонлар бірдәніге келіп, давление қылышарды, де. Шуна сен қорна оч. Гәп мехмонлар көбейіп кеткенде емес. Biz ham roza tutardik, de. Og'zimizni bir amallab ochib, ovqatlanadigan paytimiz 10, 11, kechasi 12 da ham normal ovqatlanadigan paytlarimiz bo'lgan-da. Ketmaganiga saharli da ham ishlar bo'ldi. Kellaring, men bitta narsalarni qo'yib qo'yishgan-u. Azgina sabr qilib qorinni aldab turinglar. Bekorga qo'yib qo'shmagandir. Sal ko'nglim bo'lmayapti o'rta. Mashg'ulotdan uzr so'rab qo'yaman. Yomon quradigan insonlarga keladigan bo'lsangiz, yomon qurishni davom ettiringlar. Yomon qurib yuraversangiz, sizlarga ham shunaqa yomon insonlar uchrayveradi. Qachonki yaxshi, ko'nglingiz toza, yaxshi bo'lib yursangiz, sizlarning oldingizda yaxshi insonlar yuradi. Mana yaxshi ko'rgan insonlarni mana bular yaxshi ko'raman. Ketgan non chaynasa ham kun ko'radi, odam o'lmaydi, lek rostini aytay ayni dam, narx-navoga chidab bo'lmaydi, oshib ketdi yog', go'sh, shakar, un qiynalyapti xalq kun ko'rish uchun, har qachongi vaqtdan ham bugun narx-navoga chidab bo'lmaydi, radar qo'yar endi tadbirkor har qadamda quloqlar bisyor, jon kuydirar, rahbar qayda bor narx-navoga chidab bo'lmaydi, qani xalqni tinglaydigan zot qachon yengil bo'lar mushkulot, xalq nomidan aytyapman bot-bot narx-navoga chidab bo'lmaydi, hamma bugun qarzga botyapti, eshagini ham so'yib sotyapti, xalqni kuni bazo'r o'tyapti, narx-navoga chidab bo'lmaydi, pul topolmay erkaklar buzlar, tanasini sotyapti qizlar, tinmay oshar benzin va gazlar, narx-navoga chidab bo'lmaydi, o'zing madad bo'l parvardigor, o'zbek xalqi bo'lmasin abgor, rasvo bo'ldi aynidan bozor, narx-navoga chidab